O'zingga kel. O'zing keldingmi, o'rtoq? Nima qilyapsanlar bu yerda bemahalda? Yig'ilishib, tinchi buzib. Hep padallaringga na'lat tanlana. Bo'ldi, ketyapmiz. Men asabiylashasiz, boboy. Bolam, shoshma. Labbay, ona. Sendan yomon xavotir olaman. Qayerda yurganing ekan, topib kelgin. Xo'p, ona, xavotir olmang, topib kelaman. Qayerda yurgan ekan a? Onamni rosa kuydirdi-de. Ey Jafar, sanading o'g'ri ekan a? Qo'shnimizni qo'yini o'g'irlab ketibdi. Adasi o'g'ri emas, narkaman. Mana adam o'g'ri ham emas, narkaman ham emas. Parlaringni. Buguncha короче zo'ri bo'ladi. O, шестерка, bu yoqqa qara. Bunaqa gaplashmaylik, братуха. O, aqlli. Aziz ukam qani? O'zingga o'xshab narkaman qilsan-u. Voy, братан, nimalar qilyapsiz? Yana ukamni oldida ko'rsam buzib tashlayman, tushundingmi? Bittaram. Jonim. Ochilib ketibsanmi?